Assalomu alaykum do'stlar. Kirishga bo'yicha gibrid stanok ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bu stanokning qulayligi qolipga ko'p pul sarflamaysiz. Qolipdan yutasiz. Lekin stanok qimmat. Bu yerda chiqayotgan mahsulotni analiz qiladi, ya'ni rentgen qilib, ya'ni tekshirib qilyapti. Tayyor mahsulot tushib kelyapti. Puliga kelsak, komplekt turishi 250 ming dollar, o'zini narxi qimmat. Lekin bir dona qo'yasiz, keyin faqat qolip almashtirasiz. Qoliplar arzonroq tushadi. Oldin termoplastda quyganda ham vaqt yo'qotamiz, ham qoliplari qimmat. Termoplastika, bunda qoliplari arzonroq tushadi.